qanday qilib inglizcha so'zlarni yodlasa bo'ladi? Siz hamma yoqqa so'zlarni yopishtirib chiqqansiz, telefoningizni ingliz tiliga o'zgartirib qo'ygansiz, chiroyli lug'at daftar sotib olgansiz, lekin umuman yodlab bo'lmayapti. O'qituvchi sizga kitob o'qigin, inglizcha kino ko'rgin degan. Siz ularni ochib ko'rasiz va yana yangi so'zga duch kelasiz. Shunda siz meni miyamda o'zi nima sodir bo'yapti deb o'ylanib qolasiz. Xo'sh, bu sizga tanish holatmi? Bundan bir necha yil oldin ingliz tilini endi o'rganishni boshlagan paytimda so'z yodlash bo'yicha men ham anchagina qiyinchiliklarga duch kelganman. Agar hozirgi holatimdagi bilimim o'sha paytda bo'lganda, anchagina vaqt ekonom qilgan bo'lardim. Ko'rib turganingizdek, bugungi videoda ingliz tilida so'z boyligimizni oshirish, lug'atlardan to'g'ri foydalanish, aktiv, passiv lug'atlar va so'z yodlashning oson usullari haqida gaplashamiz. Videoni boshlashdan oldin English Focus onlayn maktabimiz haqida gapirmoqchiman. Bu onlayn maktabimiz orqali siz ingliz tilini masofadan turib, xohlagan joydan, xohlagan vaqtda bemalol o'rganishingiz mumkin. Platformamizda har xil foydali video darslar, ketma-ketlikda kelgan grammatika, listening, reading, writing, speaking, pronunciation hamma-hammasini kompleks tarzda o'rgatamiz. Va undan tashqari o'quv dasturimiz bo'yicha rangli kitoblarni biz O'zbekiston bo'ylab bepul yetkazib beramiz. Bir oyda 10 video dars va 2 individual speaking darslari bo'lib o'tadi. Faqatgina hozirgi paytda onlayn maktabimizga qabul yopilgan. O'shaning uchun ro'yxatdan qo'ysangiz oldindan joyi band qilib qo'ygan hisoblanadi. Shunda administratorga sizlar bilan bog'lanib batafsil ma'lumot beradi. Ssilka opisaniyada. Ana endi videomizga qaytsak bo'ladi. Hozirgi paytda til o'rganuvchilarni qiynaydigan eng aktual muammo bu so'z yodlash. 90% ingliz tili o'rganuvchilari lug'at daftar tutishadi va uning ichiga so'zlarni yozib yodlashadi. Lekin speaking qilayotganda yodlangan so'zlarni deyarli ishlatishmaydi yoki bo'lmasam ishlatishga qiynalishadi. Shunda savol tug'iladi-da, nimaga men o'rgangan so'zlarimni speakingda ishlata olmayman? Lekin kitob o'qiganimda yoki video ko'rganimda tushunaman. Sizda ham shunaqa bo'ladimi? Agar shunaqa bo'lsa, kommentariyaga javobingizni yozib qo'ying. Gap shundaki, siz ingliz tilida so'zlarni yodlayotganingizda xotirangizga 2 xil turdagi so'zlar kiradi. Bular passiv va aktiv lug'atlar. Bu bo'yicha oldingi videolarimda men gapirib o'tgandim, lekin bugun men bu haqda to'liqroq gapirib bermoqchiman. Passiv lug'at bu o'quvchilar tushunadigan, lekin hali foydalana olmaydigan so'zlarni anglatadi. Ya'ni siz bu so'zlarni qayerdadir uchratasiz, masalan, kitob o'qiyotganingizda yoki bo'lmasam inglizcha audio va video eshitganingizda sizni maza qilib tushunayotganingizni buzadigan yangi so'zlarga duch kelishingiz mumkin. Ana o'sha so'zlar passiv lug'at hisoblanadi. Aytmoqchimanki, siz ko'rgan va eshitgan so'zlaringizni ma'nosini bilasiz. Ba'zi hollarda bo'lsa, siz uchratgan so'zlaringizni tarjimasini, aniq ma'nosini bilmasangiz ham o'sha gapni o'zida kelgan boshqa so'zlarga qarab ma'nosini tushunib ketasiz va mana shu so'zlarning hammasi sizning xotiringizda passiv ravishda qoladi. Umuman olganda, passiv lug'atni reading va listening orqali qabul qilinadigan so'zlar qatoriga qo'ysak bo'ladi. Endi siz hozir shuncha yodlagan so'zlarimni gaplashayotganda yoki yozayotganda ishlata olmasakanman deb o'ylayotgan bo'lishingiz mumkin. Men sizga passiv lug'atlarni aktiv lug'atga aylantirishni maslahat bergan bo'lardim. Qana qilib deysizmi? Unda hozir sizga hammasini tushuntirib beraman. Aktiv lug'at bu gapirish va yozishda shaxs tomonidan oson qo'llaniladigan va aniq tushuniladigan so'zlardan iborat. Ya'ni siz kundalik hayotingizda fikringizni bayon qilish uchun ishlatadigan barcha so'zlaringiz bu aktiv lug'atga kiradi. Bu degani o'z-o'zidan shunaqa tushuncha paydo bo'ladiki, speaking va writingda siz ko'paytirmoqchi bo'lgan aktiv lug'atingizni xuddi kartangizdagi pullarni har oy ko'paytirganday rivojlantirishingiz kerak. Buning uchun men bir dunyo usullar haqida gapirib o'tirmayman, shunchaki bir donagina sinalgan usul haqida gapiraman. Bu usulning nomi Vocabulary Map, ya'ni lug'at xaritasi. Balkim siz bu cluster usulini qayerdadir eshitgan bo'lishingiz mumkin. Oldin ishlatib ko'rgan bo'lishingiz ham mumkin. Vocabulary map bu juda oddiy narsa. Agar siz shu paytgacha bu usul haqida bilmagan bo'lsangiz, bu haqida bilib oling va albatta bu usulni ishlatib ko'ring. Vocabulary mapni qilish uchun bizga avvalambor bitta root word, ya'ni ildiz so'z kerak bo'ladi. Ildiz so'z bu aynan bir dona so'z, ya'ni bitta so'zni siz to'liq klaster shaklida ochib chiqasiz qog'ozga. Ko'pchilik bitta so'zni to'liq oxirgacha o'rganmaydi. Ya'ni tushunishmaydiki, bitta so'z orqali boshqa so'zlarni ham o'rganish mumkinligini. Aytaylik, bitta so'zni prefiksi va sufiks qo'shimchalarini qo'shish orqali yana bir nechta so'zlarni hosil qilish mumkin. Keling misol qilamiz. Misol uchun use degan so'z, reuse, user, using, use it, yoki ham write,
writable, writing. Shunga o'xshagan so'zlar. Haqiqatan ham buni ajoyib taraf shundaki, siz aynan bitta ildiz so'zni qidirsangiz va o'sha so'zni to'liqligicha o'rgana olsangiz, bu sizga siz bilmagan so'z bilan bilgan so'zni bir-biri bilan bog'lashga yordam beradi. Aytmoqchimanki, siz bitta so'zni aktiv tarzda anglash uchun unga aloqador bo'lgan uni so'z oilalari, masalan, word family, collocation, phrasal verb, idioms yoki bo'lmasam shunga o'xshagan bitta so'zga aloqador narsalarni o'sha vocabulary mapga qo'shib ketsangiz bo'ladi. Shunda bitta so'z orqali bir qancha so'zlarni o'rganib olasiz. Kelinglar endi o'zimizni lug'at xaritamizni yasaymiz. Buning uchun write so'zini ildiz so'z sifatida olamiz. Bunga biz birinchi o'rinda so'z oilasini qo'shishimiz kerak. Masalan, writer, writing yoki written. Bitta narsa aytmoqchiman, siz so'z oilalarini qo'shayotganingizda unaqa bir to'da rasa ko'p so'zlarni qidirib o'tirishingiz kerak emas. Birinchi o'zingiz bilgan so'zlardan boshlang. Undan keyin bilmagan so'zlaringizni qidirib-qidirib qo'shib-qo'shib ketaverasiz va bitta butun boshli qog'ozni to'ldirib tashlashingiz shart emas, shunchaki azginadan boshlash kerak. Bundan tashqari siz o'sha so'zni ma'nosini, ya'ni definitionini ham tagiga chiroyli qilib yozib qo'ysangiz, o'zingizga qo'shimcha ma'lumot bo'ladi. Keyingi qadam bu collocations. Collocations bu so'z birikmalari hisoblanadi. Masalan, o'sha fe'lga otni qo'shib qo'yish va right so'zining yoniga qanaqadir bir otni qo'shsak, collocations ga, ya'ni so'z birikmasiga aylanib ketadi. Masalan, write a blog yoki bo'lmasam write a blog post, write an article misol uchun va hokazo va hokazo. Shunga yana qo'shimcha narsalar qo'shib ketish mumkin. Bundan tashqari collocations ga siz faqatgina ot emas, ravish ham qo'ysangiz bo'ladi. Yoki bo'lmasam shu har xil predloglarni ham ishlatsangiz bo'ladi. Aytgancha, agar siz predlog ishlatadigan bo'lsangiz, fe'llarga unda o'sha sizni so'z birikmangiz o'z-o'zidan iboralarga, ya'ni phrasal verbsga aylanib ketadi. Masalan, write off, write down, write something about. Shunga o'xshagan har xil so'zlar. Hop, keyingi qadamimiz bu sinonim so'zlar. Sinonim so'zlar bu o'sha bitta ma'lum bir so'zga ma'nodosh bo'lgan so'zlar hisoblanadi. O'z ona tilida ham menimcha ko'pchilik bilsa kerak. Misol uchun aytaylik, write degan so'zni sinonim so'zlari qanaqa bo'ladi? Record, copy, print, draft va hokazo. Endi oxirgi qadam bu gaplar tuzish. Nima uchun men gaplar tuzish yoki idiomalar yozish yoki shunga o'xshagan narsalar haqida gapiryapman? Gap shundaki, siz agar ko'proq gap tuzsangiz, sizni speakingingiz ham ancha ochiladi yoki writingingiz ham ancha ochiladi. Qancha o'sha yodlagan so'zingizni ishlatsangiz, ko'proq gaplar tuzsangiz, shuncha o'zingiz ham hayotda o'sha gaplarni gapirayotganingizda o'sha yangi o'rgangan so'zingizni ishlata olasiz. Masalan, aytaylik, I am writing something now. Men hozir nimanidir yozyapman. Yoki bo'lmasam, you should write a letter him immediately. Agar oralarda rasm chizishga qiziqadigan insonlar bo'lsa, vocabulary map uchun bu ayni muddao. Ya'ni aytmoqchimanki, agar siz rasm chizishni bilsangiz yoki qanaqadir kichkina rasmlarni chizishni yaxshi ko'rsangiz, o'sha har bitta yozayotgan so'zlaringiz yoki gaplaringiz orasiga unga aloqador bo'lgan qanaqadir rasmlarni chizib qo'ysangiz, sizda vizual tasavvur bo'ladi o'sha so'z bo'yicha va keyinchalik o'sha so'zni eslayotganingizda, haligi rasmni ko'rganingizda ham o'sha so'z assotsiatsiya bo'lib sizni esingizga keladi. Bu ham juda ham menimcha kreativniy va odam uchun qanaqadir nima deydi, mazza qiladigan narsada bu faoliyat. Ko'rib turganingizdek, birgina ildiz so'z orqali qanchadan qancha so'zlarni o'rganishingiz mumkin. Ya'ni siz o'zingiz bilmagan yangi so'zni ham o'rganasiz, o'zingiz bilgan passiv so'zlarni aktivga aylantirasiz va undan tashqari o'sha so'zlarni speakinglarda yoki bo'lmasam writinglarda qo'llay olasiz. Ko'proq gaplar tuzasiz. Bu sizga ancha-muncha yordam beradi. Ba'zilarda savol tug'ilishi mumkin, nima men endi bitta so'zni yozib o'tiramanmi, bitta so'zni bitta varoqqa yozib, shuncha narsalarni maydalab o'tiramanmi? Undan ko'ra shunda tayyor daftarni olaman, bitta tarafiga o'zbekcha, bitta tarafiga inglizcha yozaman, tayyor tarjima bo'ladi, o'sha listni yodlab yuraveraman 50-60 ta so'z qilib. O'sha menga qulay-ku, deyishingiz mumkin. Ha, balkim qulaydir.
lekin shuni tushunib qo'ying, o'sha 50 ta 60 ta so'zni hammasi ham esingizda qolmaydi. Hattoki o'sha esingizda qolgan so'zlarni ham siz speakingda yoki writingda ishlatishga qiynalasiz. Siz ancha muncha o'sha so'zlarni yodlashga harakat qilsangiz ham, baribir u so'z sizni passiv xotirangizga o'tadi. Ya'ni passiv ravishda uni o'rganasiz, aktiv ravishda emas. Endi men sizga maslahatim, siz unisini ham, bunisini ham qiling. Ya'ni hozir o'sha daftaringizga yozib turib yodlash sizga qulay bo'lsa, uni ham qilavering, to'xtatmang. Lekin o'sha men hozir men o'rgatgan yo'lni ham bitta qilib ko'rsangiz, mayli, bir kunda o'tirganda 20 ta 30 ta so'zga mana shunaqa bitta qog'oz qilib o'tirishingiz yoki qog'ozga rasxod qilishingiz shart emas. Hech bo'lmaganda bir kunda 2 ta yoki 3 ta so'zni shunaqa qilib ochib chiqsangiz, har bitta so'zga ketsa bir 10 minut, 15 minut vaqt ketadi. Birinchi boshlab olishda qiynalishingiz mungkin, yarim soat 40 minut ketib qolar vaqtingiz. Lekin bir marta o'rganib olsangiz shu metodikaga, ya'ni shu texnikaga moslashib olsangiz, keyin shuni ishlatib boshqa so'zlarni ham ochib ketaverasiz. Bu sizga ancha so'zni yodlashingizga va undan tashqari o'sha so'zni ishlatishingizga yordam beradi va sizda aktiv lug'at o'sadi. Do'stlar, qarasam anchadan beri sizlar bilan challenge qilmamiz. Shuncha videolar oldik, boshqa qildik, lekin videolarimizda hech qanaqa challenge qilmadik. Kelinglar endi hozir sizlar bilan bitta challenge qilamiz. Agar sizga mana shu vocabulary map texnikasi yoqqan bo'lsa, Telegram kanalimizga o'tsanglar, mana shu write so'ziga yozgan elektron formatdagi vocabulary mapni yuklab olsangiz bo'ladi bemalol. Men sizlarga challenge e'lon qilaman. O'sha vocabulary map shablonini olib turib Telegram kanaldan o'zingizni xohlagan, ya'ni o'z o'rganmoqchi bo'lgan, bilmadim nechta so'z, bittami, ikkitami, uchtami farqi yo'q, shularni olib turib qilishni boshlaysiz. Agar shunga rozi bo'lsangiz, ya'ni biza bilan birga shu ishni qilmoqchi bo'lsangiz, kommentariyaga men shu challengega qo'shilaman deb yozib qo'ysangiz, men juda ham xursand bo'lgan bo'lardim. Ko'ramiz qancha inson challengeda qatnashar ekan. Va undan tashqari sizga mana shunaqa metodikalar yoqyaptimi yo'qmi, men shuni bilmoqchiman, chunki so'z yodlash bo'yicha ko'pchilikda og'riqli muammolar bor. Men yana boshqa metodikalarni ham o'rganyapman va ishlatib ko'ryapman. Hozirgacha ancha-muncha metodikalarni men o'rgandim so'z yodlash bo'yicha va ba'zi ishlaganlarini sizlar bilan yana ulashmoqchiman. Agar xuddi shu mavzuga, ya'ni so'z yodlash mavzusiga yana video qilishimni xohlasangiz, shu videoga 1000 dan oshiq like yig'ilsa, men albatta yana boshqa shunga o'xshagan yoki bundan ham yaxshi texnikani sizlar bilan ulashaman. Bugungi videoyimiz shundan iborat edi. Sizlar bilan Kamina Farhod Hakim bo'ldi. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha omon bo'linglar.